Assalomu alaykum azizlar. Men bugun Munisani video murojaatini ko'rdim va shuni sizlarga aytmoqchiman. Men bunaqa opa-singilchilikni, o'rtoqchilikni, do'stchilikni rostdan ham tushunmayman. Men yillar bo'ylab Munisaga opajonisi bo'lganman. Men sizni muxlisizman, qo'shovlaringizni yaxshi ko'raman deb menga aytardi. O'zingizlar ham bilasizlar, intervyularda ham gapirardi. Lekin men bunaqa opa-singilchilikni tushunmayman. Masalan, meni yarim yil haqorat qilib kelishyapti. Va shu postlarga layklar Munisa qo'yibdi. Men sayotkomda ham, o'zimning Instagram strangitsamda ham aytdim. Bu holat menga yoqmayapti, men Munisadan xafaman deb. Agar Munisani haqiqatdan bunga qo'li bo'lmaganida, Munisa xijolat bo'lardi de, mana shu gumonlarimga. Menga telefon qilib bo'lsa ham, ko'chada uchrashib bo'lsa ham aytardi, Manzura opa, mendan bekor gumon qilyapsiz, men xijolat bo'lmayman opa, men sizni opa deganman. Men sizni seniyizman. Xijolat bo'lmayman shu postlarga ham, mana shunaqa bo'lganga ham. Like bosilib ketdi opa, lekin meni qo'lim yo'q. Meni to'g'ri tushuning, men sizni hurmat qilaman deb mana shu situatsiyani Munisa yumshatardi va albatta biz bir yaxshi nota bilan kelishib olardik. Lekin unaqa bo'lmadi. O'sha paytlari ham Munisa bilan Jasminni munosabatlari yaxshi edi, do'st edi, dugona edi, muxlis edi. O'shanga Munisa aytishi mumkin edi Jasminga: "Sen nima Manzura opani haqorat qilyapsan? Men endi opasiman-ku. Neujeli singil bo'lib turib, Munisa mana so'ktirib qo'yadi do'stiga. Neujeli bu normal? Mana uchun bu normal emas." Munisa aytish kerak edi. Mani nazdimda Munisa aytish kerak edi. Jasmin unaqa qilmagin. Hozir Manzura opani so'ksang, hamma mendan gumon qiladi, chunki prямой efirda, internetda, YouTube'da biz sen bilan постоянно birgamiz. Eng birinchi gumon menga ketadi va shu gumon to'g'ri bo'ladi. Deyishi mumkin edi, lekin Munisa bu ishni qilmadi. Agar Munisa shu gapni gapirganda, men uveringman, Jasmin so'kmas edi. Jasmin stop qilardi. Lekin bu Munisada normal holat. Meni opa deydi va opasini so'ktirib qo'yadi. Bir kun bir video YouTube'da keng tarqalgan edi. U videoda Munisa yotgan holda meni qo'shig'imni kuylayotgan edi. To есть, meni muzikam ketyapti, Munisa qo'shilib aytayotgan edi. Bir payt menga zvonok bo'ldi. Bu zvonokda men Munisani eshitdim, yig'lab, menga: "Manzura opajon, iltimos opa, men sizni juda ham hurmat qilaman, juda ham yaxshi ko'raman qo'shuvlaringizni, meni to'g'ri tushuning. Men hech sizga yomonligim yo'q. Men sizni juda ham yaxshi ko'raman. O'shanga shu video chiqdi. Shu holatda chiqib qoldi, beodoblik qildim. Meni kechiring. Lekin men sizni yaxshi ko'rganimdan shu qo'shuvni aytdim. Menga xafa bo'lmang", dedi. Mana shu yerda men Munisaga ishondim. Mana shu haqiqiy Munisa edi. Hammasi yaxshi, всё нормально dedim-u, bo'ldi, shun bilan tema yopildi. Вот и финал. Xulosa. Menga bu situatsiya juda ham prozrachniy. Munisa mana aytibdi, Manzura opa menga telefon qilsin deb. Men nima qilaman? Telefon qilib Munisaga. Agar Munisa nima durro tushunmayotgan bo'lsa, u singil bo'lib turib, opasiga telefon qilishi mumkin. Singil bo'lib turib. Menga bu situatsiya prozrachniy. Hozirgi kunda men insonni gapiga emas, men amaliga qarayman. Munisada bu norma ekan. Men uni Manzura opasi ekanman, o'sha do'stiga meni so'ktirar ekan va Munisaning tarafidan hech qanaqa reaksiya bo'lmasa ekan, bu normal ekan. Men shuni tushunib keldim. Menimcha, meni hech qanaqa gapim yo'q Munisa bilan. Men hammasini tushundim. Hammaga baxt, saodat tilab qolaman.